Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarimiz. Newson kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan SP121 gidromotimiz yangi sifatli mahsulotlarimizdan. Korobka qutilari, azot ballonlari, mana shlanglarni qo'shib beryapmiz. Ikkita mana yangicha stilda tayyorlangan pekalari. Bu yoqda ham pekalari bor. Yangi mahsulot. Bu mahsulotimiz SP121 gidromot Newson, ikkita tankli, ikkita. Uzoq muddat xizmat qiladi, garantiyalari ham bor. Bu mahsulotimiz 25 tonnadan bemalol 35 tonnali ekskavatorlarga mos tushadi. Yurish tezligi ham juda kuchli, minutiga 180, 250, hatto 300 HPMda ura oladi. Bu degani bemalol og'ir toshlarni sindirib, qiynalmasdan ishlarni bajaradi.